Bolalar, qalaysizlar? Man yana Shohzamon. Bugun sizlarga mashinamni ko'rsataman. Qaranglar. Monitor bu, hozir monitorni yoqib ko'rsataman. Shunchalik oshib boradi. Ayniqsa mana bu urush holatida Mana. O'zini ham iqtisodiy, ham Mana harbiy shular. potensialni yo'qotib borayotgan Faqat shu emas. Rossiya uchun bu Mana asosiy buni muammo bosamiz. va xuddi shunday Mana. muammo Xitoy uchun ham begona emas. Mana Shu bunaqa uchun narsa bu bu masalaga duxi ular juda chiqazadi. ehtiyotkorona yondashadi. Hozir endi sizlarga orqani ko'rsataman. Bismillahirrohmanirrohim. Hozir mana shunaqa edi. Tushunchani ishlatdi, ya'ni Men olyapti desanglar, olamanda. Integratsiyaga asoslangan va integratsiya Olaman mana. Qaranglar. Ko'rdinglarmi? Xitoy va Rossiyaga qaratigan o'ziga xos bo'lsa. Arqa, mana monitor, mana shunaqa joy. Mana qo'l solinglar. Hozir man bar mana bu Malibu bar. Hozir sizlarga mashinani o'zini ko'rsataman. Har bir uchrashuv mana Mashina rasmiy, norasmiy degan otini aytmayman, lekin ko'rsataman. rasmiydan ko'ra rasmiy yoki mana shunga o'xshagan juda Hozir ko'rsataman, bolalar. Hozir. Mana. Mana mashina. Ko'rdinglar? Gentra 2 bu, Gentra 2 legenda. Nomeri 70 E 579 SB. O'zi bu. Lagom bilan boshinglar, sizlar bilan Shohzamon bo'ldi. Lagomni esdan chiqmasin, sizlar bilan Shohzamon от души, bolalar. Bo'pti.